şuna kızını alçak çünkü koyan bak. Ha bu laya hoşçaman degen bak. What degen? Ben Uzbekistan'da yemez bak. Şu yotken cahimde göz yaşım çıkıp gitken. Doim dadamga yig'lab bu yerda emas, qibladagi hovlimizda bobom va buvim bilan birga yashashni xohlashimni aytardim. Men bu yoqqa kelganimdan keyin birinchi men uchun shok shunaqa bo'lganki, bu yerda hech kim aytmas ekan. O'qi, sen bu yerda o'zingni ustingda o'zing ishlash uchun kelgansan. Nima qilasan qiz bola Amerikaga bitta o'zi boradi, nima bo'ladi unga o'tdi. Unga qaytgandan keyin odamlar nima deyishadi deb aytishardi odam bilan oying. Agar bir narsani xohlasam, 100 soat kerak bo'lsa, 100 soat ishlayman. Meni bugungi kundagi yutuqlarimning asosiy mezoni bu mana shu qiyinchiliklar. Odam orzusini orzudan maqsadga aylantirish kerak. Biz ko'prikmiz. Men qanchalik baquvvat bo'lsam, keyingi avlod shu ko'prikdan o'ta oladi. Hozir O'zbekistonda yashamasam-da, u hamisha meni qalbimda. O'zbekiston bu mening vatanim.